Desalar, aroq uchun Отбивает мяч вперед. Voy. Сквозная передача. Yaqin onam ketdilar. Yo'q. Настоящий вызов для вратаря. Yaqinlashib. Первая половина матча окончена. Mani ustimdan shikoyat qilyapsanmi? E, menga qara. Joylab qo'ygan ishimdan ham haydalibsan. Qachon odam bo'lasan sen? Siz topgan ish umuman bo'lmadi ish. Второй Sana тайм shuni emas. начался. Onam yig'laganlari uchun ishga joylaganman seni. Bu yoqdagi og'aynim ham hozir ukkangiz kirib алкаш ekan deyapti. Состояние. Nima? Хороший. Tezdan 1-1. og'riqlayapsizmi? Agar og'riqsangiz Отличная защита. kam demang. Men ham sizga Видим kalkan возможность. Aka, Потеря gapirsak мяча. Jonimiz achigandan gapiryapmiz. Проведение мяча Bolamizga вперед. qarang. Sizni ko'rsa, Возможно, qochib удастся ketishyapti, забить yemasa гол. Kelmayapti. Ularga rahmingiz kelmaydimi? Men bolalarimni urushayotgan bo'lsam, Удается удержать мяч. tarbiyalayapman. Yaqinda meni ko'rmaysizlar. Yo'q bo'laman. Qutulasizlar keyin. Voy tavba. O'zi kelmasa, hech narsa kelmaydi. Endi Не удается uni удержать ishiga мяч. topshirdik, o'zingiz buni odam qilasiz. Удар по Sizlar воротам. odam qilolmagan o'g'lingizni Необходимо улучшить точность men удара. qanday qilarkanman? Peshona Попытка qursin. найти целевого игрока. Две трети матча завершены. Захватывающая тактическая битва. О, хороший сейв. Darakchining 18-sonida o'qing. Ko'zda lazer amaliyotining ijobiy va salbiy jihatlari. Dono Boboxonovaning so'nggi ijrosi. Terak gul epidemiyasi chindan ham zararlimi? Dinlar xuluzlikni qoralaydi. Tarix va tahlil. Yandex Plusning pluslarni oching. Yandex Plus obunasi bilan taksi safarlariga 10 foizgacha cashback va yana Yandex Go ilovasida Yandex Plus yangi obunachilari uchun 20 ming ball sovg'a. Plusda bo'lsangiz, foydali. Coca-Cola sotib oling. QR kodni skanerlang. Ajoyib sovg'alarni qo'lga kiriting. Har birimiz har xillik tarqaluvchi odatlarga to'la va o'zgacha hayot kechiramiz. Lekin barchamizda yagona klik bor. Klik bitta ilovada minglab imkoniyatlar. Большое ожидание вратаря. Yangi Sprite makinani tatib ko'r. Muzdek salqinlikni his et. Честь им за то, что они отыграли мяч. Не удается удержать мяч. Попытался сделать сквозную передачу. Kenkarol allergiyaga qarshi kurashda sizning yordamchingiz. Coca-Cola sotib oling. QR kodni skanerlang. Ajoyib sovg'alarni qo'lga kiriting. Onlayn mikroqarz bir daqiqada. Avobank imkoniyatlar hozir va shu yerda. О, блестящая вратарская игра. Kumush qopoqli Coca-Cola, Fanta va Sprite sotib oling. Kodni ro'yxatdan o'tkazing. Tanga to'plang. Coca-Cola bilan 100 million so'm, PlayStation 5 va boshqa ajoyib sovg'alarni qo'lga kiriting. Banan, olma, Free Smile. Farzandlarimizga o'ylab, 100% shakarsiz. Fustining ajoyib ta'mlari endi yangi qadoqda. Tatib ko'ring. Pepsi bilan yangi va o'zgacha taomlarni tatib ko'ring. Pepsi bilan mazaliroq. Darsga kirishdi. Gemorroy chiqdimi? Darsga. Flebotiya og'zingiz iching va yengillikni his eting. Ishga, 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 Fustining ishga, ajoyib ishga, ta'mlari endi ishga, yangi ishga, qadoqda. ishga, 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 Ovqatdan so'ng ba'zida og'irlik va hazm qilish muammolari paydo bo'ladi. Qo'ng'iroqlari. Tezda chora ko'rish kerak. Piyon kapsulalar tarkibida yuzlab noyob piyon mini mikrosferalar bo'lib, ular ushbu fermentlarni o'z ichiga oladi. Bu fermentlar tez faollashadi. Ham oqsil, ham yog', ham uglevodlarni samarali parchalab, tabiiy hazm jarayoniga yordam beradi. Krion hayotdan zavq olishingiz uchun ishlaydi. Krion tabiiy hazm uchun samarali tanlov. Coca-Cola sotib oling. QR kodni skanerlang. Ajoyib sovg'alarni qo'lga kiriting. Sevimli So'ziyonangizning 18-sonida o'qing. Qarzini qaytarib olish yo'llari bormi? Andalus halol hayot tarafdorlariga. Bugun qizlarni mazza ovqat bilan mehmon etaman. Mana oxiri topdim mana. Kuzatishga bir narsa, bir narsa, bir narsa. Nimaga? Dim mazza bo'lgan tuxum baraklarimdan tayyor. Qarang, men вообще кухня ga kirgan emasman, вообще bo'ldi. Lekin aytib bilaman. O'qigan qiz bo'lgani kalini qimmat bo'ladi. Magistratura tahsilini bakalavr o'qiganlarga Yetaveradi. Izg'ilanga boradi. Hamma narsa ideal bo'lsa ham go'z deb qo'yadi. Qo'y o'zini. Gapi ham tayyor. Tili bir qarich deydi-ku. Hech narsa tushunmadim. Ish qilib qaytib Chunki o'zimga 9 ball beraman. Tushunmasa Shirinlikka uning ko'nglidan chiqmadi. Olov pazanda ertaga 17:00 da Sevimlida tomosha qiling. S-Play platformasida premyera. Aytdim.